Okey, internette kurup oldum. Ben sizi bir darozan ülke zakas kıldığı atılganımız diye kim adı deyişti. Biz de şuna kıvıldım. Yok siz demez. Şimdi konkurrentler böyle değil mi sana için? Bana uç işletim yok. Bir uç listimiz. Bana uçya kvadrat metre 300 bin, 350 bin. Skitke bonus bu gitti, bekor bu gitti deyilerken darozanın materyali maşk olattı böyle değil mi? Kotırıp koyduğun kızdaki list kokşat tura böyle de aslında jüdyem yukka böyle de. Sardo, nereye sinyan tükkelegin de? Sizden kesin bir tekor setip koyuz. Hop. Bana ne çiğgan? 08. Buram çıkmadı. 08. Şimdi bana olsun korsetemiz bana. Bana bunu kalirliğe. O vazdan bilinip duruyordu uzun. Bunu kotursanız var şimdi hoş niye böyle? Bana listi. Ne çiğ? Bir yarım mı? Yok, bir üç tane kalır roh çıkıyordu. Ölçü, ölçü dediğin muslimini tek kız kol attı şu anma. Bunu kıysa etirip roh çöp koysan sizden gelin kalın korset dedi. O senin için toş niteveden korset edin dediğinin sebebi şu. Ama trendten komosla var ki. Siz dedim, imin de bizden zakas kılgan mısınız dedim. Kaysa üstüne taşayın dedim. Mesela, yo, ben boşka kişiden zakas kılıyordum dedi. Aldanıp komaslık için uziz bir maslahatlarını verip, konkretini bir dümakı verirsiniz. Darvozalı 200 bin bu gitti, 200 bin bu gitti, skitka bu gitti, bekorga bu gitti, bonuska bu gitti, ne kadar narsalı. Realni yok narsa bo'ladi. Uka xohlasang urib ko'r, xohlasang tip ko'r, sifatini yurtdoshlarimizga ko'rsat deyishdi. Subhanalloh, alhamdulillah deb yozilgan yozuv bor edi. Shu yozuvni yozib, lazerda xudo xolos qo'yib beramiz. Bu o'sha darvozadan bo'lgan zakaz. Razmeri 4 metrga, balandligi 3,5 metrli darvozamiz. Farg'ona Furqat ko'rinadi bu. Bu darvozadan aytaymi? Büyül vabş hit bu gitti. Narxini olsun 100% Özbekistan bu için numaradan holatda yasab berishga aqlim yetadi. Qachon qayda bo'lsa, bir uchli bo'lmaydi degan gap eshitib qolamiz. Qayerli ustalar bilmayman, Namanganli ustalar yozishadimi? Komentariyalarda yo boshqa yo voqani ustalarim bilmadim. Ularda bo'lmasa bizda bir uchli list bor. Majmuni pechatli darvozalarimni bitta ko'tarib ko'rgan odam rushini o'ysingari turadi. O'g'irligi ham ochilib yopilishi ham. Bu oka 2018-yildan beri videolarni kuzatib borarkanlar. Men bu kishini bir 2 yil oldin bir Telegramda yozganlarini ham ko'rgandim. Yozishganlarimiz ham turgan ekan. 2023-yilda nasib qildi bu kishiga darvoza qilaman. Xohlaganlar uchun buni 400 ming, 450 ming variantlari bor. Endi tufta kraskalarda nima bo'ladi? Lak sepkaningiz sepkan, lakingiz ushlab turadi. Bir hazil qilib gapirdingiz-ku, Buxoro Amronimxonning darvozasiga kelganda ruchkalardan bo'ladi, o'shandan qo'yib berasiz deydilar. Paftor o'sha gap, o'sha ruchkalari bor, xudo xolasa buni ham. Hamma yo'q, Andijon bo'lib ketdi sabab. Andijon trendda yo'q aka. Bu ham Andijon, aka. Bu ham Sharqonga ekan. TV'sidan ko'rsatdi Ismon. Bitta videoni TV qismidan ko'rsatib qo'yasiz. Nechi ekan? 2. Xullas qolam, buni ko'rsatishimizdan maqsad gapirgan gapimizni, o'zimizni gapirgan gapimizga javob beramiz degan ma'noda bu. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Har doimgidek usta Ulug'bek o'kan darvoza sexlari kelganmiz. Akalar ishonaveringlar, darvozaning cho'tkalari tayyor bo'lgan. O'rnashidan oldin bitta ko'rsatib o'tib ketamiz va xolisona kommentariyada fikrlaringizni yozasizlar. Lubey aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oka, tuzumsiz, charchamasdan. Sog'lik yaxshimi? Yaxshimisiz? Omma trenddan qolmayapsizlar, bor-ku. Hop, oka, internetda ko'p ko'rib qoldim. Ochiq aytsam, hali ko'pchilik insonlar ham yozishdi. Azbi darvozani uka zakaz qildik-ku, atilganimizdek kelmadi deyishdi. Bizda shunaqa bo'ldim. Yo, sizda emas. Endi konkurentlar bo'ladi-ku, misol uchun. Bo'ladi, albatta. Endi oka, siz dedim, imini bizdan zakaz qilganmisiz dedim. Qaysi usta tashlang dedim. Desam, yo, men boshqa kishidan zakaz qildim dedi. Bo'ladi. Dudu, shuning uchun hali aldanib qolmaslik uchun o'zingiz bir maslahatlarni berib, konkretni bir nima qilib bersangiz, baholasa darvozalarni to'liq obzorni qilaylikdi. Materiallarni xom holatda bitta stengalarni o'lchab, gapirilgan gapga yarasha stengalar bilan, faktlar bilan xudo xolisa harakat qilamiz, ko'rsatib beramiz. Video davomida akalar ko'rasizlar, bugun o'ti fash video bo'ladi, shunaveringlar. Menimcha kimdir aytishtiradi. Haqiqat gol açık böyle dedi yok. Şimdi bir tane arsana ait uçuş kere. Hazır günde darvozalı 200 bin bu gitti, 200 bin bu gitti, skitka bu gitti, bekorga bu gitti, bonuska bu gitti. Ne kadar arsalı. Realni yok narsa böyle de. Bir de iyi bindi bu soğuk demez. Hemen soğuk diyeyim. Kançeli kupırtırıp şu narsa bekorga tekinge bu gitti de geldi. Uzun kız yakışın. Ha, aksiye hoşlarına gitti. Bu narsa indi, yok narsa böyle de. Beri burada kıgan narsan kızı mahsul attı. Tanın arkadan kip çıkıp böyledi bu narsa.
darvozam bitadigan narxiga qarab narx chiqadi baribir. Hammani ham shunaqa, hech kim ziyonga ish qilmaydi, zarar uchun hech kim ish qilmaydi. Hamma ham baribir darvoza olyapkan ham, darvoza qilyapkan ham, sabab tirichilik deb yuribdi. Ryan, lekin narx navo sifati materiali abzatni bexijolat holatda bo'ladi. Bemalol qo'yma aytaveraman, ishlaydigan materialga qarab narx navo bexijolat bo'ladi. Video davomida o'sha skidka bo'lib ketdi, 280 ming bo'lib ketdi, 300 ming bo'lib ketdi degan narsani spotini ko'rsatib o'tamiz akalar. Shunaqasidan ko'rsanglar. Shunaqa videolar ham ko'payib ketdi. Hozir ishlamay o'tirman. Shunaqa okalarga jo'natib qo'yamiz dedi-ku, jo'natib qo'ydilar olasan. Xullas, keyin bilasizlar akalar qanaqa material ishlatilganini, qanaqa materialiga uxlaganingizni o'zingiz tushunib yetasizlar. Biz birovni yomonlamaymiz, prosta sifatni haligi nimasi bo'ladi? Ajratib olish uchun olsangiz bo'ladi. Ha, shu haligi kimdir yomonlab, kim uchun hammani rizqini Alloh taolo o'zi beradi. Faqat narxiga qiziqib, bunda arzon ekan narxi deydigan holatlar uchun mana ishxonam oborib o'rnatadigan texnika o'zimizda, ishlaydigan bo'lsa ham o'zim bo'llarim, stanovkachisi ham, boshqasi ham hech qanaqasiga ko'chadan yo'llab, alohida oshuvcha pul berib jo'natmayman, yoki bo'lmasa kimdandir sotib olib, darvozani yasatmayman, zakaz solib kimgadir oborib bermayman. Hamma narsa o'zimdan chiqadi, narxni o'z bexijolat faqat ishlaydigan xomashyoga, materiali kraskasiga qarab turib narxi o'zgaradi. Doimo aytaman, xohlaganlik uchun eng arzon joydan gaplashgan joyingizdan arzon narxni berishga aqlim yetadi. Faqat o'sha holatdagi material, ishlagan materialga qarab bo'ladi. Ha, o'sha okean tayyorlab beraveringlar, pulingizni olish maqsadida 300 ming so'mlik darvozani tayyorlab beraveringlar. Faqat undan keyin ancha so'kinib odamni qolib ketadi. Mana shundan bu darvozalarni ham doim 600 minglikni ko'rsatganman. Uni hali listlar singasigacha o'lchab beraman. Listlar o'sha 1-3 holatdagi, vibrali holatdagilarni. Buni holaga endi narxi arzon, 200 ming, 400 ming, 500 minggacha singas profillariga yo'lmiz, bez vibra bo'ladi, yo kraska sufta bo'ladi, yoki listlar singas parash bo'ladi. O'shani zingari narxini o'shanga qarab bo'laveradi. Endi video davomida xudo xolasa. Akalar, sirlarni ochamiz. Okay, mana shunday apparatlari bor. Xullas ha, o'lchovlarni bemalol xudo xolasa realni o'lchab ko'rsatamiz. O'zbekiston bo'ylab hamma joyga, Qirg'izistongacha darvozamiz bor. Xohlang bu tarafdan, xohlang bu tarafdan boshlayveramiz. Mash bir boshdan boshlab ketdik. Bo'ldi, shundan ham boshlayveramiz bo'lmasa. Bu darvozamiz shu shohona variant, Samarqand darvozasi ham deyshedi. Buni razmeri iniga adashmasam 3.40, balandligi 3.20, mana yonida 35 sm, 40 sm nalichkadan tashqari. Nalichkalar mana 40 sm'dan ikkita yonida tepada ham bo'lgan. Bu o'sha materiallari, stokalari, taglari rossiyskiy shvellar obzatilni. Qaytarib o'taman, o'sha rossiyskiy shvellar, Toshkent, Xitoy, Eron naq shvellar ishlatmaymiz. Faqat rossiyskiy shvellar bo'ladi. Darvozaning razmeriga qarab shvellarni ham katta kichigini qo'yib beraveraman, muammo emas. Xudo xolasa. Profillari o'sha 1.7 senga profil, listlari kamida 1.8 list bo'ladi, plusovoy bo'ladi. Ikkilik qo'yib beramiz asli. Ikkilik endi ko'pchilik og'zini to'ldirib ikkilik ham deyapti, lekin ikkili keladi ba'zi, bundoqda. İkili list vanla bo'lib 1.8 listdan sifatsiz bo'lsa, ikkili list ishlatmayman, 1.8 ishlataman. Sharoitga qarab. Agar 1.8 listdan ko'ra sifati bir xil, yaxshi holatda bo'ladigan bo'lsa, ikkilini ham ikkili list qilib beraveraman. Problem emas, bu narxida ozgina raynsa qiladi, qaysi bir sifatli list bo'ladigan bo'lsa ishlataveramiz. Muammo emas. Uni listdan stengizgacha o'lchab beraman, xudo xolasa. Listlar 1.8 plusovoy bo'ladi. Buni doim ikkili demasligimiz sababi bir safar o'sha ikkili list qo'yib bera olmay qolishim mumkin-da. Kimgadir shu videoni ko'rib, ikkili list degan nima oladigan odam qachondir vaqt zakaz berilganda o'sha bir ikkili list qo'limizda bo'lmay qolib, 1.8 ishlatadigan bo'lsak, unda bizga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun kamini, pastini olamiz-da. Xo'p, 1.8 plusovoy list, mana qirg'oqlarda 2x1, 2x2 profil, abzatli mana shumka bo'lgan joylar, ikkinchi qavatda mana riflonka listlar, shu yerlar shumka bo'lgan. Mana riflonka list qirib olgan mana abzatli vibra yoki 2x1dan zina qilib ham qo'yib beramiz doim. Kraskalari avtomobilning banishli toza kraska, tufta kraska umuman ishlatmayman. Orqasiga tufta bo'ladi. Orqasiniki tufta deb u kraskani bezlak holatda bo'ladi. Oldi abzatli banishli toza avtomobilning kraska bo'ladi, garantiya xudo xolasa. Darvozamiz kvadrat metrini 1 million 350 mingdan yasaganman. Bu darvozani aytaymi? Buyul vapsh hit bo'lib ketdi. Hozir sexda ham anchagina bitmaganlari ham, bitganlari ham turibdi. Hozir mana shu yer o'zida ham mana bir qancha turibdi shuni o'zidan. Xo'p, kvadrat metri 1 million 350 ming obnalichkaligi.
Nalichka siz böyle degan bo'lsa, mana holatda böyle degan bo'lsa 1,300,000 so'm. Yondagi mana kirdisiz. Endi bu nalichkalikni 1,350,000dan tushunmish sababi, mana oldiga chiqqan bo'rtgan joylarini kvadratga tushilmaydi. O'shaning uchun kvadrat asli u yerlarini ham tushsangiz, oldiga chiqishini ham kvadrat 1,300,000dan ham arzon tushadi. Buni ustalar yaxshi bilishadi. Keyingi darvozamiz mana Nuksga Nuksdida deb gapiribdi mana sinovga. Yo'qda mana mana shu Shohon darvozamiz shokolad svetdagisi bu. Nerga G2 mokri asfalt edi. Bu mana shokolad svetdi. Buni endi sinovga qilib bermaymiz, zassab qilib beramiz. TV'de qo'shimchasi bor buni ham. Uning doraza degan singari TV'de qo'shimcha joyi bo'ladi. Bu yerlarda ham mana guli bor, pusti turibdi. Endi o'rnatib beramiz Xudo xolasi. Razmeri 3 metrga, balandligi 360 lik shu Shohon Samarqand fasan darvozamiz. Hozir obyektdan ham qaytdi mana. Ha, ustiga qarshi tursangiz o'ke charchaman. O'ke bir skitka tikitgan ham qilamizmi? Skitka degan narsa unga ham alohida to'xtalib o'tamiz Xudo xolasi. Qanaqa bo'ladi skitka? Skitka bo'lganda nimalar bo'ladi? To'g'ri ham alohida gaplashib o'tamiz Xudo xolasi. Dadil skitka bo'ladi ha? Ha, dadil skitka kerak bo'lsa, narx qizig'i bo'ladigan odam uchun narx navosini 100% O'zbekiston bo'yicha nomeradigan holatda yasab berishga aqlim yetadi. Nimaga ham bunaqa katta gapiryapman, o'zim ishlab chiqaraman. Hech qanaqa oldi sotdi yo'q. Material ham Xudo xolasa, birinchi o'sha arzon joylardan olib, hamma tomonlama o'zimiz qo'limizda. Ustunovka mashinamiz Xudo xolasa, bundan yana bittasi bor. O'zbekiston bo'ylab boradigan mashinalarimiz mana mashinalar. Xo'p, bo'ldi ham mana ishdan. Aka, darvozani mashinada yetib boradi. Yo, yana bittasi bor, Odiljon bor, u hozir qaytyapti voqadan. Qaytyapti. Uni ko'pchilik uni ko'rishadi. Zakaz olgan ham shu Odiljon kiradi voqada. Dastavka vaqtida boradi, Xudo xolasi. Xudo xolasi vaqtida boradi. Endi voqa tarafiga baribir misol uchun ba'zida va surogidan ertaroq borib qoladi. Kunini to'g'rilaymiz, 10 kun, 15 kunda obyezatni darvozalar chiqib ketadi, mashina to'lishiga qarab, yo'nalishiga qarab. Ba'zi bir taraf faqat Buxoroga kelib qoladigan bo'lsa, shu o'rta degan vaqtda yo'nalish to'g'ri kelmay qolishi mumkin Surxondaryoga. Kunida ozgina murosa qilinadi, lekin ish sifati material behijolat bo'ladi. Behijolat. Xo'p, mana darvozamiz, bu darvozamiz hozir obzorni qilmayman. Buni yana bitta holatdagisi turibdi. Buni o'tkazib bor chunki ko'rsatganmizda. O'tkazib bor kelganingizda ham bordi buni egalari joylari tayyor emas edi. Sinovga qilmoqdi. Andijon adashmasam Asakaga ham ketadi, shahar xonmi to'shni esla olmadim. O'zim o'lchagandim lekin darvozani. Buni obzorni qilib o'tirmaymiz. Xuddi shu darvozadan boshqa turib tushirasini ko'rsatib o'taman. Xo'p, keyingisi mana razmeri 4 metrga, balandligi 3,5 metrlik darvozamiz Farg'ona Furqat ko'rinadi bu. Buni o'sha boshda ko'rsatib o'tgan rangi ham, fasoni ham bir xil, dizayni ham faqat iniga 4 metr, kalitkasi ichida mana beznalichkaligi bu. Narigini ko'rsatdi, tumbali turuvdan, tum atroflarda girdi bilan turuvdi. Bu beznalichka holatda. Buni ham mana stokalar, taglar, rossiyski shvellar 1.8 lik, o'sha riflonkali joylar 2-chi qavat mana obyezatli mana choklarga vibr prut qo'yilgan. Buni qo'yishining sababi mana shu yerdagi choklar yorilmasligi uchun ishlatiladi. Profillari ham buniki mana 8ga 4 shiroki turibdi. Narigilariniki 6ga 4 edi. Bu mana 8ga 4 bo'ldi. Darvozani razmeriga qarab material o'zim tanlayman. Dagor qilganda misol uchun mana 1,300,000 buni ham narxi. Kichikroq darvozani ham narxi 1,300,000, lekin materialda bu 6ga 4 bo'lyapti, bu 8ga 4. Lekin narxi bir xil. Darvoza katta bo'lsa, materialni shirokilashtirib, qalinlashtirib beraveraman. Xizmat qilishligini hisobga olaman, uni klient tushunmaydi. Uni siz befoyda uni narxi darvoza kattaroq bo'lgan, materialni ham qalinlashtiraman deb narx qo'shib bering, unaqa gap befoyda. Undan ko'ra o'zimiz narx xizmat qiladigan holatda materialni tanlab, o'sha narx ichida qilib yasab beraveramiz. Behijola. Buni ham shu rangi uchun mokri asfalt. Bu glansiy, bunisi mana keyingisi mana matviy turibdi. Bu ozgina yaltirab, blisk berib turibdi. Bunisi mana matviy. Xohlaganlik uchun shu glansiy, xohlaganlik uchun lekin matviy. Lekin kraska bizatni shu avtomobilni kraska. Bunisi shu Farg'ona Furqat ko'rinadi. Bu Qirg'iziston. Noqat degan joy degan. Qirg'izistonliklar bo'lsa yozib qo'yasizlar. O'zim borib o'lchadim bu darvozani Qirg'izistonga o'tib. 10 soatmi deganda shu mashina bilan o'tibman, zo'rga qaytib oldim. Xo'p, bu katta darvozalari, buni yonida nalichkalari bor. Bundan tashqari yana bitta eshiklari bor, xuddi shu dizaynda bo'lgan bir qanotli eshik mana garajlariga. U TV'de to'rburcha ochiq turgan yeriga yozuv yozamiz. Bu yerda bir ko'rsatuvdi Buxoron darvozasini. Subhanalloh, alhamdulillah deb yozilgan yozuv bor edi. Shu yozuv yozib, lazerda Xudo xolasi qo'yib beramiz. Bu o'sha darvozadan bo'lgan zakaz.
Buni ham kvadrat metr o'sha nalichkaligi 1 million 350 ming so'mdan. Endi yana ham bobodo bundan ham qalinroq holatda, misol razmer yana ham kattalashsa, baquvvatlashtirib, bundan ham qalinlashtirib qilsa bo'ladi, bundan arzonlashtirib qilsa bo'ladi. Kvadrat metrni 1 million 150 ming, 1 million 200 mingdan qilsa bo'ladi, bir tiyinga qimmat bo'ladi. Ko'rinish xuddi shu holatda chiqaveradi, faqat materiallar abzatilni provlen senkasi kraskalarni o'sha tufta banishni abstomemilni masu tufta deyu kraskalar bor. O'sha kraskalardan bo'lsa arzon bo'laveradi. Bu garajga mana. Ikkita ziyamani oralig masofa bilan o'rnaydi. O'zingizga baho berib qo'yasizlar. Lekin juda ham cho'tki chiqqan. Agar ko'rayotganmisiz sizlar. Kommentariyani endi silib portlatib qo'yasizlar. Ustida gap yo'q deb qo'ysangiz, o'z anchadan bir tanisizlar o'zini vabshe. Keyingi darvozam o'z joyi yo'q, darvoza qo'ygan. O'z yana ham qish hozir. Hozirgina maj darvozani tergani, boshqani ham hozirgina erini bam qolib, hozirgina o'shanga anaqa videoyimiz ham cho'zilib ketdi oraz masofasi. Xo'p, bu darvozamni peshtabovka pechatli darvozani 1-3ligi. Buni 1-3 qachon qayda bo'lsa, 1-3li bo'lmaydi degan gap eshitib qolamiz. Qayerli ustalar bilmayman, Namanganli ustalar yozishadimi? Kommentariyalarda yo boshqada yo voqan ustalarim bilmadim. Ularda bo'lmasa bizda 1-3list bor. 1-3listdan bo'lgan listlari mana qirg'oqlarga abzatilni vibra doim aytaman. Vibra bo'lmagan darvozani va pechatlidi ham iminni darvoza hisobida ko'rmayman. Ustozroq baho berib kimdir qo'yishi mumkin, narxini arzonroq holatda imkoniyatini ham o'zi biladi. Lekin men xohlagan manga o'zimni ichim to'ladigan narsa men uchun. Razmeri 4 metrga balandligi 390 ni qo'shimcha deyilsa, tahiyasi bor. Samarqandga o'rnaydi bu darvozamiz. Samarqand u Navoiy bilan chegaradosh joyda edi, adashmasam. Shu tomonda adreslarim. Kvadratini nechta pullar bo'ldi? Kvadrat metri 600 mingdan bo'lgan. Listi 1-3 vibra kraskalari avtomobilni kraska, lak mativi toza lakli sepilgan. Xohlaganlar uchun shu glansli lak qilib beraveraman. Buni ham mana qarandi mana. Darvoza o'zi katta darvoza, ikki qanotli bo'lib ochilganligi uchun pechatli darvoza bo'lsa ham mana 8 ga 4 baquvvat profildan qo'yganman yoniga. Buni menga hech kim bu yerni 8 ga 4 qilib bering demagan yoki bo'lmasa men buni 8 ga 4 umuman dog'or qilmaganman. Lekin razmerdan kelib chiqib qo'yib beraveraman. Mana buniki mana 6 ga 4. Hop, 600 ming so'mdan bo'lgan mana darvozamiz nerjevekali. Buni mana nerjevekasi Egalar ko'chirib olishsin, ha, ha, mana manaqa nerjevek holatda bo'lgan buni. Ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu gibrid fason deyiladi buni. Chunki nimaga gibrid? Avtomobilingizga yaxshi tushunasiz, kuzatilingiz bilan aytganda gazga, benzinga yuradigani bunda ham shtampovka, ham list ishlagan shuna holatligi uchun, jarayonligi uchun gibrid deyiladi. Tevalari mana skvaznoy bo'ldi, Farg'ona shahriga o'rnaydi. Shokolad svet, avtomobilni toza kraska bo'lgan, glansli lak bo'ldi. Listlar 1-3, mana abzatilni bunda ham mana vibra hammasida bo'ladi. 8-8 stokalar British senkaligi tag rossiyski shveller bo'lgan. Mashina kirganda ezilmasligi uchun, chirib ketmasligi uchun profilni ham pechatli bo'lishiga qaramay mana o'shig'mosh taglarga British senka, qolgan joylar 1-1 senkalikda profil bo'lgan. Mana korobkani qirg'oqlarga qarasangiz ham mana profil aylantirib qo'yganmiz. Tashqaridan chiqarib ko'rinmasligi uchun darvozalarga e'tibor bersangiz ko'chadan o'tib ketayotgan ichkari ko'rinadigan holat bo'ladi, zazor bo'lib ochilib qoladi-da. Shunaqa narsalar yo'qmagani uchun obязательно shularni hisobga olingan. Darvoza ikkalasining ham razmeri bir xil. Adashmasam iniga 3 yarim atrofida balandligi 335, 336 shunaqa edi. Bitta hovliga o'rnaydi ikkalasi ham. Buni kvadrat metrini 700 ming so'mdan qilganman. Nerjevekani ham 0.9 tengaligi bo'lgan. TVS'i lazerligi uchun o'zi 650 ming qilardi. Endi mana nerjevekali ham qo'shilganligi uchun tagida listi bor. Shuning uchun kvadrat metr 700 ming so'mdan bo'lgan. Xohlaganlar uchun buni 400 ming, 450 ming variantlari bor. Metr kvadrat 400 ming. Uni materialni bitta ko'rsatib qo'yaman, ko'zingiz bilan ko'rasiz keyin unga qarab gapirsangiz bo'ladi. Shunchaki darvoza sifatida. Prosta darvoza, ko'rinish darvoza hisobida shu ko'rinishda chiqaverdi, lekin juda ham yupqa material qog'ozga o'xshaydi deydi-ku, shuni singari bo'ladi. Mana darvozamiz Andijon marhamat ko'rinadi. Razmeri 370 ga, balandligi 380. Buni ham mana kalitkalar ichida o'rtada bo'ldi. Men hatto mana o'rtalariga ham qara, 4 ga 2 profil. Majmuani pechatli darvozalarimni bitta ko'tarib ko'rgan odam rushnoy singari turadi. Og'irligi ham ochilib yopilishi ham rushnoy darvozasi singari turadi. Mana bitta qonati ancha-muncha ana yupqa darvozalarni
obşi hacmini ağırlığı, vazını borku. Şu an buna torça öğrendiğin halatı ağırlığı. Şimdi bunu yolunu deyken bana nereçkelerini kurayım. Nereçkelerinin rüşnoy, 1.8 listesine işleganımız. Olduğu bana 15 santimetre, yon bana 20 santimetre çıktı. TV'deyim olduğu 15, TV'deyim 30 santimetre. Atrofunda nereçkelerini kurayım. Şimdi hani o, şu maş iyimin yonunda şunaki gırdı bor, şunaki nereçke darabozu yoktur gene kaldı. Konotlarını bana, darabozun razmirini 600 bin somdan kibirgen bana kvadratını bana 1.8 listesine rüşnoy işlegancı oldum mu kvadratı 1 milyon somdan soktop kılınma. Alıqdı, alıqdı. İşlegen materyali karab, kvadratını çıkarıp, narkını çıkarıp birgen bana okuyu. Oldu, yolları anca bakuat bugana şunda? Yolları 8-8 biyanmış, 1-7 stinka bugana. Kırvağda bana profili var, bunu yapman onları bana 1.8 listesine işlegen biz, tek işi verilir. King darvozamiz high-tech fason darvoza 1 qavatli kvadratmetr 1 million so'mdan yoni tegrasiz kishvellar kraskalari buni ham toza krasteda kazirolar bilan qilib berganmiz. Shu kvadrat ichidami yoki addendimi? Yo'ni alohida yasaganmiz. Buni razmeriga TVS Lexan bilan 4.5 millionga bo'lgan. TVS Lexan bilan kaziron. Yopib berish bilan ha, TVS Lexan plastigi bor. O'shanisi bilan 4.5 million bo'lgan kaziron. O'toling. Ikkinchi mashinami bu? Hop, bunu gepiri uttu. Kingisi, razmeri adaşmasam 370 bananlığı 4 metreli darvozamız. Bu oke 2018 yılından beri videoları kuzete borar kaldı. Mabuk şunu bir ikili oldum bir telegramda yozgalları diyeyim de korkendim. Yozuşgalarımızdan turgen de kaldı. 2023 yılda nasıl kutu bu şükür darvoza kaldı. 3 yılda kaldı. 2020'de kaplaşken de kaldı bizde. Aşın soluğu bu kadar skitke. Skitke Ulema aytdilar, adduşu şu klientlarga skitka bo'ladin, bu da okey, xudo xolos sifatini, narxini, materialni bexijolat holatda qilib beraman deganman. Buni ham mana o'sha stokalari, taglar rossiyskiy shivellar bo'lgan, materiali profilli 6x4 1.7 list 1.8 plus 2 li ham chiqadi. Bu skromniy variantda. Buni mana soqqalilar turibdi mana soqqali dizayndagilar. Bu skromniy tarvoq holatda ishlangan mana. Bularni ham high-tech fason o'sha sodda holatda ishlangan. Mana qirg'oqlarda ham abzatli mana gifka list ishlangan. Bu yerlarni ham mana mashinani ham stenkasidan har xil bo'ladi, listi bir uchligi qalinlashtirganmiz, xudo xolisi. Kraska o'sha har doimgi mokri asfalt GK2 bo'lgan, avtomobilning toza. TVS skvaznoy bo'ldi, kvadrat metri 1 million so'mdan. 1 million so'm. 1 million so'mdan bo'lgan bir qavatli qalin materialdagisi. Buni bemalolimda urib ko'rsangiz ham bir qavatligini ham ovoz bo'lmaydi, bir qavatligini ham. Bu nimaga yaltirab chiqqan o'kay bu? Bu glansli laksipilgan, kraskan ustida glansli laksipilgan, matvida yaltiramaydi. 5-10 yil tursa ham shu holatda turaveradi. Buni blisk pasaydi, zaten blisk pasaydi, mashina ham xirillashadi-ku o'shani singari. Keyin yana bitta lakur borsa bo'laveradi qachondir. Chunki endi tufta kraskalarda nima bo'ladi? Lak sepkaningiz sepkan, lakingiz ushlab turadi. Darvozani kraskasini keyingi sepilgan lak agar tozasini sepkan bo'lsa, o'shanda ham lak ushlab turadi. Qachondir o'sha lak kuch ketganda, keyin tagidagi kraska bilan qo'shilib birga tushadi. Tufta kraskadan, ko'chalarda kraskalar tulab ketgan darvozalar shunaqa kraska bo'lgan. Biladi unaqa holat bo'lmaydi. Kraskani blisk pasayishi mumkin, lekin kraska tashib yormaydi, xudo xolisi. Yana ham asli usta bo'lganimiz bilan material kraskalarini aytgan narsamizga qilib berishga garantiya beraman. Nima va'da qilsam, darvoza temir, oltin emas, ochig'ini aytish kerak. Qayerdandir qanaqadir zangla chiqarishi mumkin, qachondir suv tegadi, qor tegadi. Baribir zang chiqarishi mumkin, lekin kraska palaqsa bo'lib tashamasa, o'sha bizda o'sha effekt bo'ladi o'sha qilgan ishimizga. Lekin qayerdandir o'zmoz zang chiqarsa, u degani baribir temirda bu zang chiqarishi mumkin. Toppa to'g'ri. Xo'p, endi ilojini bo'yicha kela cho'tki qilib nima qilib berishadi? Ulug'bek buni kvadratini nechta pul dedingiz? Xo'p, bu bir qavatligi 1 million so'm. Mana ikki qavatli bo'lgan, bu Jizzaxga. Bundan ikkita bor, mana uning orqasi ham qolib ketdi darvoza, joy yo'qligidan shuni orqasi ham qolib ketdi bittasi bir jupi. Bu o'sha bitta uy purish o'qamiz borlar Jizzaxda, o'sha 5 ta bir xilda qilib kottej quryapgan ekanlar. Menga shu rushnoy skromniy baquvat bo'lish kerak. Qilgan uyimga yarasha darvoza bo'lsin. Menga anaqa anchuncha darvoza kerak emas. Material yaxshi bo'lishi kerak. O'lgan odamimda darvozadan boshlab bitta ochganda uyi yaxshiligini, sifatliligini his qilgan holatda narx baho aytsangiz, shunsin menga deydilar.
Mahzar olsun dizayn toxtagamiz. Yeniga 4 metr balandligi 3 metr, 2 qavat sumkali. 2 qavati ham 1.8, 2-chi qavat mana ikkalasida ham mana bo'rib turgan mana shu dilalari, mana tank qismidagilar. Buni yana bir boshqacha variantlari ham bor. Mana Anjon jas boshlagan joylariga uni oldin ham aytib o'tganman, gifkada listni igdirib qilgan holatlarimiz bundan ham moshni chiqadi xudo xolisa. Buni kvadrat metri 1 million 200 ming so'm, 2 qavatligi. Buniki ham bir xil. Bu bir qavatligi bo'lgan adashmasam, bu bir qavatligi edi. 1 million so'm. 1 million so'mligi. Nargin bilan bir xil. Bu ham shu Anjonda quvada adashmasam. Quva bilan Anjon shuni 38 joyda edi. O'zim bor o'lchaganman, 372 330 balandligi. 335 mi degan tevas kvazno. Mana edi buni guli bor. Endi qo'yib beramiz, manaqa naqshi guli bor. Endi qo'yib beramiz. Bu ham tayyor bo'lgan, xudo xolisi stanovkaga ketadi. Kvadrat metri buni ham 1 million so'mdan bo'lgan. O'sha har doimgi materialdi. Keyingisi mana high-tech fazon lazerli darvozamiz. Bu yerlarini nerjevaga qilib, gold, qora svetda ham qilib ishlaganlarimiz ham qo'ydi. Telegram kanallarimiz ham turibdi buni alohida kalitkasi bilan. Bu ham Andijon vobshe anaqa mash kelishingizga nimaga aytaman, hamma mana shu vodiy darvozalari to'xtalib qoldi. Vohaniki hozbollar chiqib ketgan, yuklab. 1 2 3 Buni o'sha nerjevekali holatlarini ham qo'yganmiz. Nerjeveka bo'lsa ham, nerjeveka siz bo'lsa ham kvadrat metr 1 million 400 ming so'mdan. Shu 2 qavat shumkali bo'lgan holatda 2 qavati ham 1.8 mana lazer bo'lgan joylar faqat dizayn uchun 2 qavat deyiladi. Lekin bu yerda 1 qavatli ustida mana lazerli ham 2-chi qavat hisobida. O'shaning bu yerlar, lekin manaqa joylar mana 2 qavat shumka bo'lgan. Bu yerda aliginaqa bir klub o'tgan safarga videoda bitta o'ka klient zakaz bergan o'kanmiz. Mana kelgan manelarga ruchka qo'yib berasiz-ku, ruchkadan bir hazil qilib gapirdingiz-ku, Buxoro Amronimxonni darvozasida kelganaqa ruchkalardan bo'ladi, o'shandan qo'yib berasiz debdilar. Paftor o'sha gap, o'sha ruchkalari bor xudo xolasa buni ham. Kalitkasi ham alohida. Ha. Anaqa deydi u. Vodiyda nimaga doraza vodiy ko'payib qoldi hozir? Asl vohaga ham juda ham zakazimiz ko'p, Toshkentniki ham yetarli turibdi. Faqat Toshkent vohani ortib jo'natib yubordi. 2-3 kundan beri bitgan darvozalar mana vodiy ikini o'rnata olmadi u. Mashinada gaz problemi. To'g'risi gap, mashinalarimiz hammasi texnikalar gazga yuradi. Bu darvoza ortidagi mashinalarimiz o'shaning uchun stanovkaga to'xtalib qoldi. Shunga vodiy ikki hammasi terilib qoldi. Vohanlarniki pashti ketib bo'ldi. Bu o'sha Andijonga bu ham alohida kalitkasi bilan kvadrat 1 million 400 ming so'mdan. Mana darvozamizni bitta ochib ko'rsataman, turib turasiz. Xo'p. Bu qayerga o'rnaydi, aka? Bu ham Andijon, aka. Bu ham Andijon. Ha, bu ham Andijon. Mana darvozamiz ochilishi o'zingizga bitta baho berib qo'yasizlar. Tevalar avval holatda bo'ladi. Uzoqdan ko'ringanda ham darvoza chiroyli ko'rinadi. Tikis promoydan ko'ra tevasi arkali bo'lib ochilgani uchun chiroyli ko'rinadi. Darvozani ochib yopganda boshqada orqa tarafini ham ko'rsatib qo'yaverasiz. Umuman shun bo'lmaydi. Darvozani atayni mashinaga terib tiklab qo'ydimki, darvozali ustunovka bo'lmagan holatda ham ochib yopishni ko'rsatishlik uchun. Mana darvozamizni bo'ldi. Center zamok, hali darvoza 0 ga o'lmagan. Aytamanku, eng kichkina farzandingiz agar bu yetsa, bemalol mash darvozani ochib yopishga qulay holatda ish sifati bexijolat bo'ladi. Mana kirib chiqadigan eshiklari. Darvozamiz 2 qavatli, 2-chi qavat mana riflonka listi. Mana shu riflonka listlari bo'ladi. Orqa holati mana shu 3 qavatli deganlik uchun 3 qavatli qilib beraveramiz. Orqasi tikkiz bo'ladi, orasi tiklavata bo'ladi. Hozir shu holatida nechi bilan tayyor bo'ldi, aka? Buni ham kvadrati 1 million 300 mingdan bo'lgan. Buni ham mana qarab turingiz, asli shu yerga mana qirg'oqda nalichka hisobida mana 12 santimetrli suvga ishlaganmiz. Buni tagida shvellar qo'ymasdan provol qo'yib yuborsangiz ham asli ko'taraveradi, lekin shunga ham mana bitta ichidan ko'rsatib qo'yasiz mana. Ustidan ishlagan bo'lsak ham mana ichidan mana ko'rinadi rossiyskiy shvellar mana. Tagida bizga asli mashaqqatda rossiyskiy shvellar ishlash, kraskachiga ham, svargachiga ham. Yangi shvellar provoldan ishlash oson. Lekin xizmatligi vechniy bo'lishligi uchun uzoq yil xizmat qilishligi uchun abzatli qalin material shvellar rossiyskiy ishlataman. Razmeri 340 ga balandligi 370 shunaqa atrofi dedi. Buni garaji ham bor, orqa tarafda turibdi. Garaj bilan yasaganmiz kraskalar avtomobilni deb, u kraska tozasi bo'lgan. Buni bitta quyosh nurida ko'rsangiz o'ta ko'rinish
boshqacha. Ha, odamni shuni o'ziga chaqirib, u yerga chiqib oladigan holatda, sifatini bitta ko'rsatsangiz ham bo'ladi mana. Sifatlarini ham polni chotki holatda ishlaganmiz. O'rtalari ham mana 1:3. Mana bunda ham mana 2:2 profil riflonkalis qirovida mana bunda ham vibra bor. Shuni qo'ymasangiz, mana riflonkalis atrofi bilinmaydi, lekin xizmatida baribir ko'rinishda farq qiladi shular buni. Mana profillarni ingichkaroq 1.5-1.5 ishlatsangiz, yo'llarini konteyner profil ham bo'ladi, konteyner shvellar ham davorishadi. Shunaqa yo'qki bo'lmasa 10-5 profilda profil xullas, nom profilki shvellar emas, profil qilsangiz list 1.8 holatda turaveradi. Kraskas avtomobilni emas, shu ko'rinishda chiqaveradi, tufta devo kraskada ham ko'rinish. Ko'rinish shunaqa sifat beraveradi, lekin xizmatidan ancha farq qiladi baribir, narx arzonlayveradi. Mana hamma narsasi yaxshi ideal holatda bo'lganda kvadrat 1.300.000 so'm. 1.300.000 so'm. 1.300.000 so'm. Endi mana darvozamiz. Bu ham Andijon, bu ham Sharqonga ekan. Hamma yo'q Andijon bo'lib ketdi savol. Andijon trendda yo'q aka. Andijon quvaga qarab yurganingiz O'zgazoil benzin zapravka bor qizil. Shuni yondan kirgan ko'chaga o'ka o'zlari Koreyadilar. Xo'jaga dadalar bilan uchrashib gaplashganmiz. Hammadan qizig'i dadalari kelib Namanganga, sex ko'rib ketamanda telefon qildi, nimadir bo'ldi, telefonni bog'lana olmayapmiz. Keyin bitta boshqa darvozachi bilan gaplashib ketganlar. Gaplashib ketganlar, keyin oradan qanchadir vaqt o'tdi, yana o'g'illari Mangalog'iga chiqdilar. Mana Namanganga bir sizni topolmay keldim deb kuldilar hojaga dadalar. Bir nasibagan o'zimiz yasadik darvozani. Razmeri adashmasam 4.40 iniga, balandligi 3.80lik darvoza. Tepada 40 sm ochilmaydi. Mana kalitkasi alohida. Qonot katta bo'lganligi uchun mana 8:4 profil ishlatganmiz. Mana shvellarlarni ham 10li rossiyskiy emas-u, 12li rossiyskiy shvellar ishlatganmiz. Materiallar polni qalin bo'lgan, kvadrat metri 1.350.000 so'mdan bo'lgan. Kraskasi ham shu avtomobilning toza devo kraska. Shuni bitta materialni tekshirib berasizmi, aka? Tekshirib beraman. Ashu bitta darvozamiz qoldi. Shuni ko'rsataylik. Akalar, ashu darvozani ko'rsataylik, keyin materialni sinab ko'ramiz. Bu yoqda mana o'sha Nukusga ketadigan darvozani stokalari. Mana darvozamiz ham Samarqandga o'rnaydi, xudo xolisi. Yonida mana nalichkasi, ana tepa qismi. Bu ham o'sha listi 1:3 vibrali banichni toza kraska. Qalin materialdagisi. Mana o'lchaydigan undan olaydi 1 minut. Sinab ko'ramiz, akalar. Daji shuni ham sinab ko'rsa bo'ladimi, Ulug'bek aka? Tushmadim. Shuni ham materialini sinasa bo'ladimi? Buni xom holatdagisini o'lchab ko'rsataman. Xo'p, bo'ladi. Bu yoqda orqa tomondagi seximiz. Bu yoqda material ham tushiryapti hozir bo'ldi. Bu yoqda endi ana asosiy joyimiz. Qo'lingizdagi apparatni bitta ko'rsatib qo'yasizmi? Aka, nimaligini tushuntirib o'tib keting shuni. Bu o'sha darvozani materialni o'zimiz senkiz men aytgan buyurtma qilgan materialimiz senkizni o'zim o'lchab olaman. Mana 0 holatda turibdi. Mana bu ham yopishgan holatda turibdi. O'zim o'lchab olaman. Kelgan materialni senkizni o'zim abzatini o'lchab olaman. Bu o'zim uchun prosta ishonmaydigan negativlar uchun deydi-ku, ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Mana darvozamiz ham mana o'sha ko'chada glansli turuvdi, o'sha skromniy variant. Sifatini bitta ko'rib o'zingizni baho berib qo'yasizlar. Ideal holatda chiqqan bu ham. Toshkent shahri ko'rinaydi. Bir qavatli qalin materialli toza kraskada bo'lgan. Mana listimiz mana 0 holatda turibdi. Ko'rdingizmi? TV'sidan ko'rsatasiz mana. Hoppali. Qani, okey. Bitta videoni TV qismidan ko'rsatib qo'yasiz. Nechchi gun? 2. Mana list qalinligini ham ko'rsatib qo'ysangiz bo'ladi. Mana list o'z asli 2li list. Buni 1.8 yeyishligimiz sababi aytdim-ku. Ba'zi sifatsiz list kelib qoladi 2lida, valnali 1.8 yetaman o'shaning uchun. Bu yoqda endi mana shtampovka listlarimiz orqada qolib ketdi. Xo'p. Mana listimiz 1 minut. Şimdi olib sinab ko'ramiz, akalar. Mana yuqoriroqdan ham olay-a bitta. Mana ishonchli bo'lsin hammaga. Ishonchli bo'lsin. Bu qalinroq ekan-a? Bu qalini bu. 0 holatda mana. Mana shu ishlatadigan 1:3 listimiz mana o'sha kvadrat metr 300 ming, 250 ming skidka bonus bo'lib ketdi, bekorga bo'lib ketdi deyiladigan darvozani materiali mashq holatda bo'ladi mana. O, bu ekstra bukilib ketadi-yu. Bu o'sha qo'bini qotirib qo'yganingizdan keyin
Lis kokşap tura verdi, aslında cüneyem yufka böyle de. Sardo, neresinden tükkeleğin de? Sizin kesimde korset koyayız. Hop. Ben şöyle oradan korset alayım, ne çıkıyorsun? 08. Buram çıkmadı. 08. 08 denke. Şimdi bana olsun korset, hemiz bana. Bana bunu kalirliğe. O vazdan bilinip duruyordu uzun. Bunu kotursanız var, şimdi hoş ne böyle? Bana listi. Ne çıkıyorsun? Bir yarım mı? Yok, bir üç daha kalır rok çıkıyordu. Hoş ne korset koyun da tepesinden. Bana o ölçü dediğin Moslemanı tikkiz kol attı şu anma. Bunu kıyısa atırıp rokşap koysan istiyken kalın korset dedi. O senin için toş niteveden korset edin dediğinin sebebi şu. Bunu itibar veredik Allah koptu bana. Tikkiz kol attı durdu bu. Bunu agarım doğru koysam bana istiyken bana kalın veredi bana. Hop. Kurduğunuz zaman bir yarım istiyken birip koydu. Şimdi bana tikkiz kol attı bana bir uç. Bunlar ağzını narık tatımaz deyip bir Bunlar kolum bunu korsetçimizden maksat gepirgan gepimizi uzunumuzu gepirgan gepimizge cevap veremiz degen mana oldu bu. Bir o zaman işçileri yolları böyle yaptı. Hop, kış buluşuna karamazsan kış buluşuna karamazsan zakasını geliyor. Aha, işlavucu da orkutun onlayan bir şeyle böyle yaptı daha olası. Bulamanı peçetli darvazıyla hameti, ştampovka manı. Ştampovka darvazamızı ya manı sizin kesin korizeti koysanız böyle de manı. Gülün. Profil sizin kesin manı. Bu uzası ştampovka darvazı manı. Nol holatı türüptü. Manı gülün. Niçin? Brutor sizin ki. Brutor sizin ki. Peçetli darvazamızı profili. Manolla man Ruşno darvozi. Bu yoqda ham o'sha yerga trenddagi Samarqand darvozamizdan turibdi. Bu yoqda ham mana shuni hammasi bo'lyapti. Rossiyskiy shvelder mana, shvelderlar. Hammasi shvelder, rossiyskiy shvelder bo'ladi. O'zbekiston, Toshkent, Xitoy shvelder bo'lmaydi. Mana haligi atrofda nalichka bilan ishlaydiganimiz mana. Nalichkalarga chuchi 1.8 lik bo'ladi. Mana faqat orqasiga ishlatamiz, apshipkalariga. Şu kavatlı darvazalarımız apşip kesi böyle orka domen siklavat soptuğum şöyle ki bana okliyiz. Nergile koraliyiz dedi. Ağzı bitti koraliyiz dedi koyuyoruz. Bir an müzlap kol yaptı şikili. Bana nol hollatı türüptü. Orkası bir uç böyle diyeyim abi bunu ya. Bana. Bu birlige gam bu. Bu birlige. Bu birlige gam bu. Ha paraşak ya bu. Bu paraş ha. Bunu peçetliyle o arkalarını kurdunuz ha? Hop. O şu arkalarını tepeleri, figureli, şuna kadar cevabıyla geçilaydı, yapışıklarla geçilaydı. Yük düşmeydi o cevabıyla. Yük düşmeydi. Bana o Nalichkamız bana tepe kısmı geçilaydı bana. Bana bir oğlar polini 1.8 lisi buldu. Tepesi de orkası o çok etmezli geçiyor. Prosto yop koyduğun yerlere geçilaydı bu lisi. Aha. Hop. İşçilerin işte buldu, lukum yok ki. He. İşçiler kum. Kopçiliği buldu. Bu işte valla var. Adaş mesam son ofkaya nakleden taş karı bir 15 kişi var. 15 de işçi var. Kullar. Gülüyen tuz koyumuz ku. Akele benim için iş onç hasıl kıldığına da gelme iddiamız. Dar ozanı uzdu hem sinese buladım o ki onu. Doğru zansın ha bu mayet de uzdu. Ha doğru zı. Bana listle bana mı soru çün bana maşk ol attı mı? Mana maşinimiz o lazer gibi bir oramız. Lazer gibi bir oramız. Real ne hol attı bana. Mana nol hol attı türüptü. Hop. Kuruşunuz mumku. Mana. TV'sine korzatıp koyduz. Mana bu bana 1.8, 1.9 çıktı bana. 1.8 kalın. 1.9'a az gün eken 1.8 plus o. Şimdi bana maşin listi. O şenin için 1.8 diyemiz değil mi? Her de oymam ikiliyle sıfatlıyla iskele vermeydi. O şenin için 1.8 en kemi de. Nasip kılgan odam doğa kutusu hani ikiliği nasip kıladı. Şuna kola. Bu da kolası çıralı böyle dakili. Kurduğun ha, bu yolu gelip hemen materyalleri şuna kadar tekşirip sıfatlı, işonçlu yıkılı oluşadı. Orka tomonga utuk veremiz deseniz orka tomonga hem utuk veremiz. Sekhi hem bir tek grup koyamız mı? Maalim. Kuçadaki darozalarını kursattık. Birinci sekhi darozasını hem kursattık. Akeli indi mano kurnuş gitti bol verme türesi de mano kurnuş fon bol kuş konu ne ki? Daha olası bir yolda ki çoğu ki bu horda çoğuluyum.
şaroitli qilishxona qilamiz. Mana mashinaga o'sha tomon ko'chiramiz, xudo xohlasin. Sexni o'zicha. Ha, narigi tomon yaxshi, bu yerini ko'chiramiz. Xo'p. Mana lazerli darvozamizdan Toshkentga mana shvelerlar, rossiyalik shvelerlar mana. Qalinligini stenkasini ko'rsatib qo'ysangiz bo'ladi mana. O'sha rossiyalik shvelerlar ham stenkasi qalini bo'ladi, yupqaroq bo'ladi, qalindan bo'lgan bular hammasi. Bu yerda mana gitara bozon darvozam, bu ham Andijonga to'g'ridan mana shohxona darvozamni suribdi, u Samarqandga. Atrofida narichkalari bilan. Bu Toshkentga mana lazerli high-tech bozon darvozamiz. Bu yerda mana kelsangiz mana ko'rsangiz bo'ladi. Mana darvozamiz kraskaga tayyorlanyapti. Arka darvozani xizmat qilishligi uchun obzatni hisobga olamiz. Nima kamchiligi bo'lsa to'ldiramiz. Arkali joyli obzatni shpaglovkalari yorilib cho'kib qoladigan joylar shu yerlar bo'ladi. Mana bu yerlarga junli shpaglovka ishlatganmiz. Buni mana bunda ko'rsatsangiz ham bo'ladi mana. Qirg'oqlarda mana ko'rinib turibdi. Bu o'sha arkalarni yorilmasligi uchun shundan ustidan mana fasadni shpaglovkasini beriladi. Shpaglovkasi ham kraskalari ham tozasi bo'ladi, xudo xohlasa. Xullas darvoza baquvvat bo'lishi uchun akalar любой material. Mana profillarni mana bemalol stenkasini ko'rsatib qo'ysangiz bo'ladi. Mana adashmasam 2 birligi. Buni stenkasini 2 birligini договор qilganman-da buni mana. Xo'p. Qalinligini ko'rsangiz bo'ladi. Mana 0 holati turibdi. Buni men hali o'lchab ko'rganim yo'q. Hozir keldi ko'rgan bo'lsangiz yo'q. Bu 2 birligini bitta o'lchab ko'ramiz qani. Qanday o'lchaymiz? Bundan past chiqadigan bo'lsa, bundan past chiqadigan bo'lsa bunday o'lchar ekanman mana. Atkas qo'rsangiz bo'ladi. 2 chiqargan mana. 2 dan ozgina oshiq chiqyaptimi yo 2. 2 chiqdimi? Ha. Demak, o'sha 2 1 deb bergan profil mana 2 beryapti. Endi buni 1.7 deymiz, 1.6 chiqishi mumkin. Ba'zi 1.8 chiqishi mumkin. 2 1 deganimiz mana 2 li chiqdi. Nimaga o'lchab ko'rsatyapman? Mobodo 1.7 da va'da qilsa 1.6 senga bo'ladigan bo'lsa, uni hech kim o'lchab ko'rmaydi biz o'rgan darvozamizni. O'zimiz uchun. O'zimiz uchun videoni ko'rayotgan odamlar uchun kimdirlar zakaz bersa, berganligi ma'lumot bo'lib qoladi. Shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Bir senga ag'bag' bo'l, yo'q bo'lishi mumkin, lekin maksimal harakat qilamiz yaxshi senga qo'yib berishga. Mana bu ham o'sha nalichkali holatda, bu ham mana shvelderli, bu ham Samarqand darvoza nalichkasidan. Bu yoqda ham endi yana tayyor bo'layotganlari bor. Bu yerda high-tech turibdi, mana alyumin gulli, mana Buxoroniki turibdi. Mana pechatli ikkita katta razmer, gigant razmerda bo'layapti, mana vibra aylangan holatlar. Mana vibra shu holatda tushadi. Vibra bo'lmasa listdan berginda bitta. Atxod listdan ber. Mana list bez vibra pechatli shtampovka arzon darvozalarda profilni mana mana shu yerga qotadi mana. Ko'rdingiz-a profil orqa tarafiga bu yerlardan svarka bo'ladi. Buni chaqilab shpaglov qilishlar, ertaga ko'chib ketish ham oson bo'ladi. I plus orqasi sifati ham chiroyli bo'lmaydi. A endi vibrali holatda mana list mana profil ichiga tushadi mana. Ko'rsatsangiz mana. Mana uni sifat qaydi-yu, bu yerga qo'yganniki qaydi mana. Profil o'rtasi ham ovozga ham xizmatiga ham, dizayniga ham hamma tomonlama bizga mehnat. Vibra qo'ymasdan qiladigan holatda yosh bola ham yasab qo'yaveradi uni. Lekin mana unda xohlaganlik uchun mana ancha farqi bor-da. Ha. Rossiyalik shvelerlarni ulug' umuman ziyon qilmaydi. Bezuloq bo'ladi degan savol ko'p bo'ladi. Rossiyalik shvelerlarni ulug' umuman ziyon qilmaydi. Toshkent shvelerlari, Eron shvelerlari bezulog'idan 1.5 matta 10 ulug'i bo'lsa ham rossiyalik shvelerlar yaxshi u degan 10 ulug' tushadi emas, prosta ulug' tushsa demoqchiman. Chunki rossiyalik shvelerlarni ulug' umuman ziyon qilmaydi. Eng garantiyali material shu. Xohlaganlar uchun mana 12 li rossiyalik shvelerlar bezulog'dan ham qo'yib berishim mumkin, narxida razinza qiladi. Darvozani xizmat qilishiga qarab narx, kraska, material hammasini hisob kitobini chiqazib qo'yilgan. Ideal holatda qilib, xudo xohlasa. Bo'ldi. Xullas, ko'ngilni to'qlasizlar. Bu ko'rsatilgan narsalar barchasi sizlarning ko'nglingizni xotirjam qilish uchundir. Ekranda telefon raqamlar chiqadi. Obunachilar bemalol aloqaga chiqib, Ulug'bek akadan zakaz qilishingiz mumkin. O'zi anchadan beri taniysizlar, o'kan anchadan beri ishlaymiz. Qanaqadir fikrlar, ha. Fikrlar, maslahat, e'tirozlar, takliflar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqadamiz. Kamchiliklar bo'lsa to'ldirib qo'yamiz. Rozi bo'lasizlar ketgan vaqtingizga ham.
Sizga ham rahmat, Azizbek. Sizdan sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin.